Ichki ishlar vazirligi hamda huquqni muhofaza qiluvchi xodimlar diqqatiga. Samarqand viloyati Samarqand shahar yo'l harakati xavfsizligi xodimlarining huquqiy bilimlari qay darajada? BBC avtoijara korxonasining Samarqand filiali rahbari tomonidan murojaat arizasi kelib tushdi. Murojaatchi Samarqand shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining xodimlarini huquqiy bilimlaridan norozi. Shu hujjatlar bo'yicha firma ishonchnomasini olib keldim sizga. Shu moshina haqida sud qarorini olib keldim. Sudga berilgani haqida hamma jarimalar to'landi bu moshina. Ham firmadan ma'lumotnoma ham olib keldim shu haqida. Yana nima qilib dokumentlar kerak? O'zbekiston Respublikasi qonunlarga bo'ysunasizlarmi? Xo'p. O'zbekiston Respublikasi qonunlarga bo'ysunasizmi? Xo'p deyman. Yo'q, bo'ysunamiz. Qanday bo'ysunmaydi qonunga? Xo'p deyman. Hammasi bo'ysunamiz, qanday bo'ysunmaymiz? Ana siz bergan haydovchi transport vositasini boshqarish huquqi mahrum bo'lgan. Lekin mana bu yerda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 140-chi moddaga yozib qo'yilgan. Transport vositasini boshqarishga yo'l qo'yish. Kim yo'l qo'ygan? Ha. Qanday o'zi yo'l qo'yamiz? Yo'l qo'ymaganmisiz? Yo'q. Moshin kimniki? Transport vositasi. Firmaniki. Mulk qilib berilyapti. Bo'lib to'lashga. Firma yo'l qo'yyaptimi? Firma pasportga beriladi. Yo'l qo'yyapsizmi shu transportni boshqarishga? Siz mulk deb beryapsiz. Avtosalonga borsangiz, mashina olyapsiz, pravangiz yo'q. Avtomashina avtosalonda borsa, men maqsadda o'sha transportni haydash uchun maqsadda olaman. Ha. Sizga nima maqsadda olyapti? Haydash uchun olinadi. Haydash uchun olyapti. Haydovchilik guvohnoma mahrum bo'lgan. Siz nima uchun yo'l qo'yyapsizlar? Pasportga beriladi. U mashinani haydaydimi, yo'qmi? Uyiga borib qo'ysin. Bizaga pulini to'lasa bo'ldi. Transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum bo'lgan haydovchiga yo'l qo'yman. Yo'l qo'yish mumkin emas degan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga mana. Sizlar O'zbekiston Respublikasi qonunlariga bo'ysunsangiz, mana shu 140-chi modda ichidagi ham bo'ysunasiz. Mana shu gapim. Siz bilan muloqotimiz tugadi. Qolgan haydovchilar bilan gaplashish kerak. Bo'ldi. Shu dokumentlar bo'yicha chiqmaydi. Men Bobomurod Qo'rol Mavlonovich, BBC avtoijara korxonasining Samarqand filial boshqaruvchisiman. Hozirgi kunda biz avtomashinalarni nasiya savdosi bilan, turar joy, noturar joylarni nasiya savdosi bilan shug'ullanib, xalqimizga xizmat ko'rsatib kelmoqdamiz. Endi ish jarayonida davlat korxonalari bilan birmuncha muammolarga, to'siqlarga duch kelmoqdamiz, ya'ni sun'iy to'siqlarga desa ham bo'ladi buni. Ulardan bittasini sanab o'tmoqchiman. Kuni kecha bo'lgan holat, masalan, yo'l harakat xavfsizligi Samarqand shahar boshqarmasi bilan. Ya'ni biz avtomashina nasiya savdoga notarial shartnoma qilib berganmiz. Ijozimiz o'z vaqtida to'lovlarni amalga oshirmagan. Buni biz 4 oy davomida o'zimiz individual qidirib topolmagan avtomashinani ham, mijozimizni o'zini ham. Va aniq bo'ldiki, o'sha avgust oyida u avtomashinamizni yo'l harakat xavfsizligi xodimi to'xtatib, tegishli hujjatlarsiz boshqargani uchun demak, jarima maydoniga joylashtirgan. Ungacha ham mijozimiz juda ko'p fotoradarlarga tushgan, bu bizani zararimizga ishlaydi albatta. Juda ko'p jarimalar bor ekan, qariyb 5 million, 6 million atrofida jarimalar bor ekan. Xullas, biz shuni bilganimizdan keyin Samarqand viloyat boshqarmasiga murojaat qildik yo'l harakat xavfsizligini. Ular sizlar bayonnomani Samarqand shahridagi boshqarmada ekanligini aytishdi va Samarqand shahar boshqarmasiga murojaat qilganimiz haqiqatdan yerda ekan. Lekin o'sha ular aytishdiki, tegishli huquq buzarlik bartaraf etilgan gandan keyin chiqadi. Ya'ni jarima maydoniga tushishiga sabab shu jarimalari borligi va tegishli hujjatlarsiz boshqargan avtomashinani bizadan o'sha notarial shartnoma qilib olgan mijoz. Jarimalarini biz to'ladik. Firmamiz qariyb o'sha aytganimdek 6 million jarimalarni to'ladik. Foto radar orqali aniqlangan jarimalarni to'ladik va avtomashinaga qidiruv e'lon qilingan ekan. Biz ham endi kimdandir sotib olganmiz avtomashinani. O'sha paytda undan oldingi egasida nimadir jarimasi bo'lib majburiy ijroga o'tib, majburiy ijro tomonidan qidiruvga qo'yilgan ekan. Bu endi qandaydir tizimdagi nosozlik tufaylimi biz sotib olayotganimizda chiqmagan. Bu bazada ko'rinmagan. Aks holda biz olmagan bo'lardik. U bizga o'tmasdi ham bu aniq narsa. Va shu narsa chiqib kelayotgan ekan. Uni ham bartaraf qildik. Uni bartaraf qilganimizdan keyin mana bugun bartaraf qildik. Toshkent shahridagi Toshkent shahar GAI orqali bartaraf qildik. Eng kulgili tomoni o'sha bartaraf bo'luvchi biz bugun kelib tekshirtirganimizda Samarqand shahar GAI'da ham ko'rinmagan. Bu narsa
hech qanaqa qidiruv chiqmadi. Eng kulgili narsa o'sha yo'q qidiruvga bizadan ma'lumotnoma so'rashdi. Haqiqatan yechilganlik to'g'risida ma'lumotnoma so'rashgani eng kulgili tomoni bo'lsa, eng achinarli tomoni o'shani Samarqand shahar GAIdagi oliy ma'lumotli bir xodim so'ragani, bu juda achinarli holat bu. Hayron qoldi, yo'q narsaga ma'lumotnoma so'rashdi-da, endi qanaqa tushuntirsa bo'ladi? Men bu narsani izohlay olmayman. Yo'q narsaga o'sha narsani yo'qligi uchun ma'lumotnoma so'rashdi. Hayron qoldik va uni amallab tushuntirdik. Yo'q narsaga ma'lumotnoma talab qilinmaydi, o'zi yo'q qilib yechtirdik biz uni deb. Bunday deganimizda endi avtomashinani boshqarayotgan paytda o'sha mijozimiz, demak, tegishli hujjatlarsiz boshqargan. Tabiiy holat bizadan qochib yurgani uchun ham unda hujjat bo'lmagan hech qanaqa, o'zini daji haydovchilik guvohnomasi ham bo'lmagan ekan. O'sha narsa uchun bizga ham jarima qo'llashmoqchi. O'sha jarima 3 million 400 ming so'm, xullas mijoz o'zining jarimasi bor, ya'ni o'sha individual aytgan Nasim Xurshidning jarimasi bo'lsa, bu firmaga yoki avtomashinaga aloqasi yo'q. O'shani ham bizdan to'lash talab qilishyapti va mashinani berganimiz uchun bizani mexanikka, bizani rahbarga ham jarima urish kerakligini aytishyapti. Buna holat oldin ham sodir bo'lgan. Biz ichki ishlar vazirligining ishonch telefoniga murojaat qoldirganmiz. Aynan shunday masala bilan Samarqand shahar GAIga tushuntira olmaganimizda va viloyat GAIga kelib tushgan arizamiz yaqqa borganmiz, suhbatlashganmiz va ular tushunishgan vaziyatni tushunishgan. Ularga ham tushuntirganmiz, bevosita ular darrov tushunib olmagan vaziyat. Biz haqligimizni birdaniga tushunishmagan ular. Biz tushuntirganmiz, ular mutaxassis o'zi, lekin biz ham ishimiz, yo'nalishimiz shu bo'lgan uchun biz ham qonun doirasida qanday ish ko'rish kerakligini shu yo'nalishdagini o'qib olganmiz. Chunki rahbarimiz talab qiladi birinchi navbatda har narsani qonuniy qilish kerakligini. Shuning uchun majbur bo'lganmiz o'qishga bu narsalarni. Xullas biz to'lashimiz kerak bo'lmagan jarima u mijoz o'ziniki, ya'ni O'zbekiston bir fuqarosiniki. Biz vakolatimiz yo'q unga borib jarimani to'la deyishga. Majbur emasmiz. Uni o'zini xodimlari bor, davlat ijrochilari bor, MIBga o'tsa yoki GAI bo'lsa, GAIni o'zi undirish kerak uni. Biz xizmat vazifamiz kirmaydi narsa. Va biz to'la berishimizga majbur emasmiz. Umuman bizdan talab qilish noqonuniy u jarimani, mijoz jarimasini. Yuqorida to'langan fotoradar orqali jarimalarni ham to'lab, ularni ham bizaniki emas. Isbotimiz bor, o'sha paytda shartnomamiz bo'lgan. Albatta uni ham sud orqali o'ndiramiz biz. Hozir muammoni yechish uchungina ortiqcha tortishmaslik uchungina to'ladik buni biz. Buni ham albatta o'ndiramiz, chunki qonunchilikda bor bu narsa. Bir nechta blogerlarimiz bu aynan shu mavzuni ko'tarib chiqishgan. Respublika GAIdan og'zaki, ya'ni shu og'zaki savol javob qilib, mana shu narsalarga oydinlik kiritishni so'raganmiz. Ular ha, shunday rostdan ham to'g'ri degan. Bu mantiqan ham to'g'ri narsada o'zi. Birovning jarimasi hech qachon birov javobgar bo'lmaydi. Avtomashinani nimaga hujjatsiz pravasi yo'q deylik, xalq tilida o'sha haydovchilik guvohnomasi yo'q insonga, fuqaroga berganmiz. Biz avtomashinani boshqarish uchun bermaymiz. Ya'ni buni qanday tushuntirish mumkin? Biz unga mulk beramiz. Qo'pol qilib aytganda u xohlasa boshqaradi, xohlasa uyida saqlab qo'yadi, xohlasa ko'tarib olib qo'yadi sandiqni. U bizga qiziq emas. Biz unga avtomashina beramiz, qonuniy qilib, narx-navolarni aniq qilib, notarial shartnoma asosida beramiz. U bizning oldimizda bitta majburiyati bor. Pulni o'z vaqtida kelishilgan muddat ichida to'liq to'lab berish majburiyatini oladi. Bo'ldi, boshqa majburiyat olmaydi. Boshqa majburiyatlar davlat bilan uni orasida. Bizani oldimizda majbur emas boshqa narsaga javob berishga. Biz oldimizda shu kelishuv bo'ladi faqat. Notarial tasdiqlangan Adliya vazirligi tomonidan. Endi shu narsani qonuniyligini biz qonun himoyachilariga tushuntirishga qiynalyapmiz. Ya'ni o'sha Samarqand shahariga ega tushuntirishga juda qiynalyapmiz biz shu narsalar. Holat yuzasidan men yana qaytadan o'sha oldingi murojaatim bilan shug'ullanib, o'zi ham to'g'ri qabul qilib olib, ijobiy xalqi bergan, qonuniy va ijobiy xalqi bergan Samarqand viloyat yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasini ma'muriy amaliyot bo'limini boshlig'i bor. O'sha insonga yana murojaat qildim. Xuddi shu masalaga yana to'g'ri keldik. To'qnashdik yana shu Samarqand shahariga bilan deganimda. Men ularga tushuntirganman, yana bir marta telefon qilib ayting aka dedim. Chunki har bitta masalada individual biz kimgadir mansabdorga chiqib o'rishimiz bu xato. Bu qonun ustuvorlik qilayotgan davlatdagi bir holatga ziddi bu narsa. Chunki biz faqatgina qonunga suyanib ishlashimiz kerak. Qaysidir mansabdorlik kayfiyatiga emas, faqatgina qonunga bo'ysunib yoki qonunga suyanib ishlashimiz kerak. Biz tadbirkormiz. Qo'pol qilib tushuntirganda, haqli ravishda gapirishim mumkin bo'lgan narsa, biz davlatga shu qonuniy ishlaganimiz uchun juda katta soliq to'laymiz biz. Biz qancha ishchini ta'minlaymiz? Biz mana bunaqa masalan, ofislarni arendaga olamiz. Xullas hamma tomonga pul sarflaymiz, qo'pol qilib aytganda va juda ko'p odamni ish bilan ta'minlaymiz. Davlatga katta soliq to'laymiz va o'sha soliqlar evaziga ichki ishlar xodimlari haq olib, oila bolachaqa boqib, ro'zg'or tebratib yashashadi. Buni vijdonan odam o'zi his qilish kerak. Bu haqiqat, bu kimgadir minnat yo boshqa narsa emas. Nima uchun bizlar bunga rozimiz? Demak, ular bizning qonuniy huquqlarimizni himoya qilish kerak. Majbur ular
xizmatchi, yurtboshi ham ta'kidlaganlar vaqtida. A biz o'zi huquq buzilishi bo'lib tursa-da, yana o'sha huquq himoyachilari tomonidan buzilib tursa, biz bilmadim, endi biz qayerga borishimiz kerak? A bu yerda tadbirkorlikni rivojlantirish kerak. Tadbirkor xalq boy bo'lsa, davlat boy bo'ladi deb turganda yurtboshi bir paytda quyi qatlamdagi mansabdorlar yoki ijrochilar mana bunaqa yo'l tutib tursa, eng yomon tomoni men bir narsa deb tushunaman. Har doim O'zbekistonda qonun buzilishiga duch kelsam, shu mansabdor shaxslar yoki davlat xizmatchilari tomonidan eng yomon tomoni yurt rahbari kechayu kunduz uxlamasdan shu xalqni ishonchini qozonish, xalqni turmush darajasini oshirish bilan shug'ullanayotgan bir paytda shu quyi qatlamdagi ijrochilar yoki mansabdorlar xalqni fikrini o'zgartirib qo'yadi. Masalan, qisman bo'lsa ham bizda ham bo'ladi. Ya'ni hukumat boshqaruvchisiga va umuman boshqaruv tizimiga ishonchsizlik ortib boraveradi. Chunki adolatsizlik ko'rilyapti-da shu jamiyatda, shu zamonning o'zida. Prezident siyosati bo'lib turgan paytda o'zida unga zid bo'lsa-da adolatsizlik bo'lavergandan keyin hamma narsa o'sha rahbarga borib taqalaveradi. Odamlar shu bilan baholaydi-da ko'proq. Shu odamni davrida shunaqa bo'layapti degan tushunchaga ko'z yumib bo'lmaydi. Bu narsani tan olish kerak bo'ladi. O'sha narsaga quyi qatlamdagi rahbarni yoki ijrochini yoki xizmatchini qonunni yaxshi tushunmasligi yoki xizmat vazifasiga sovuqqonlik bilan qarashi sabab bo'lib qolyapti. Yaxshi tushunmasdan gapiraveryapti. Oddigini, yaqindagini ham o'sha avtomashinamizni mijozimiz nomiga rasmiylashtirish kerak. U mijoz Samarqandlik. Samarqand viloyatida doimiy ro'yxatda turadi. A biz kerakli hujjatlarni qilib beraveramiz, shartnomamiz bor va GAIga kerakli hujjatni yozib beramiz. Bizdan qarzlari qolmadi. Shu avtomashinani shu odam nomiga rasmiylashtirib berishingizni so'rayman deb qonuniy xat qilib berganimizda, yaxshiyam o'sha yerda meni chaqirib qoldi mijoz. Mijoz aytayaptiki, "Yo'q, aka, GAIga borib murojaat qilgan yo'q" degan. "Bu yerda ish bitmaydi, Toshkentga boring" degan. Yosh katta qariya odam, kasalmand odam. U 3 yil pul to'ladi menga, qiynalib va u GAI aytganki, Toshkentga borasiz, bu Toshkentda mashinasi ekan degan. Men bordim-da, "Yo'q, qilib berasiz, biz qonuniy kelganmiz" dedim. O'sha yerda baqir chaqirdan rahbari eshitib qolib, rahbari chiqdi. Rahbari chiqib, u rahbar bekorga rahbar emas, u kuchliroq, haqiqatan o'qigan inson ekan. O'sha yerda o'zida ishini hal qilib berdi. Shu yerni o'zida avtomashinani Samarqand GAI o'zi rasmiylashtirib oldi. Vaholanki, agar men bilmaganimda, meni chaqirmaganda, men yana talab qilavermaganimda bitta fuqaro, yoshi katta bir keksa inson ovora bo'lib, qancha pul sarflab, qancha vaqtini ketkazib Toshkent shahriga borib kelishga to'g'ri kelardi. Bu narsani to'g'ri tushunishimiz kerak. Uquvsizlik orqasidan forma kiyib o'tirib gapiraverish bu hozirgi kunda zamon ko'tarmaydi bu narsani. Odamlarning kayfiyati-yu, odamlarning saviyasi ko'tarmaydi endi bu narsani. Men iltimos qilib qolardim. Fuqaro sifatida talabim ham shunday. Tadbirkor sifatida, fuqaro sifatida talabim shunday. Har bitta insonni, demak, tizimga ishga olinyaptimi, uni huquqiy savodxonligini, birlamchi huquqiy savodxonligini oshirib tekshirib olish kerak. Boshqachasiga faqatgina buni orqasidan xalq qiynaladi. Tizimga nisbatan ishonchsizlik ortib boraveradi, tushunmovchilik ko'payadi. Bu yaxshilik olib keladi. Bu juda salbiy oqibatlarga olib keladi. Bizga o'xshagan tadbirkorlarning faoliyatiga juda katta to'sqinliklarga olib keladi bu narsa. Yana shunday narsa borki, men xohlardim. Mana biz nimaga Ichki ishlar vazirligini ishonch telefoniga murojaat qilamiz? Ichki ishlar vazirligini. Sabab shu Samarqand viloyatida, demak, bizning muammoimiz o'zi Samarqand viloyatidagi o'sha tizim bilan, boshqarma bilan duch kelyapmiz. U to'siq bo'lyapti bizga qo'pol qilayotganda. Lekin yana bizga murojaatimiz keladi-da, o'sha Samarqand viloyatiga kelib tushadi-da, ular hal qilsin deb tushadi. Buni ham endi bilmadim, qay darajada to'g'ri, mantiqsiz deb hisoblayman va bunga ham ta'bir joyi bo'lsa talabim, vazirlikni o'zi hal qilib bersin bu. Shuncha inson ishlaydi vazirlikda. Juda ham yuzlab, minglab odamlar ishlaydi o'sha yerda. Bu fuqaroning talabi nima uchun bunday ketma-ket bo'lyapti? Kerak bo'lsa, statistika olib borilsin. Nimaga bunchalik davom etyapti? Bir marta tushmayapti, ikki marta tushmayapti, o'rganilsin. Vazirlik miqyosida o'rganilsin. Vazirlik darajasida xalq berish kerak. Vazirlik darajasida xizmat tekshiruvi tayinlanishi kerak. Adolatsiz, noqonuniy gapirib qo'ygan, ko'rsatma bergan yoki harakat qilgan yoki harakatsizlik qilgan xodimga nisbatan huquqiy baho berilsin, qonuniy chora ko'rilsin albatta. Bu kimgadir shaxsiy xusumat emas, bu shunchaki adolatni o'rnatish, shunchaki tizimda tartibni o'rnatish, bizdan keyingi boshqa fuqarolarga ham jabr bo'lib qolmasligi uchun bir zamin yaratadi-da bu narsa. Bitta talabimiz shu. Faqatgina vazirlikka murojaat qilinib, vazirlik darajasida ko'rilishi kerak har qanaqa masala. U tushmasin pastga. Chunki o'sha pastga tushayotgan joyida o'zi to'siq bo'lib turibdi bizaga. U yerda kim hal qiladi? Men rahbarni ham oldiga kirganman. Samarqand shahar rahbarini ham oldiga kirganman. Menga to'siq bo'layotgan xodim bilan rahbarning fikri bir xil bo'lgan. Men ulardan aniq va tiniq so'raganman. Bu sizlarning qonuniy javoblaringmi yoki shaxsiy fikrlaringmi degan. Ular shunday javob bergan, bu qonuniy javobimiz degan. Qonuniy javob unaqa bo'lmaydi. Qonuniy
narsani men 100% bilganim shu boya yuqoridagi mavzuda qonun bizga tomonda. Biz buron jarimasini to'lamaymiz. Ularni noto'g'ri qarorinda men yana qanchadir ortiqcha pul to'lashim kerak hozir jarima maydoniga. Men avtomashinam yo'lda yotdi. Shunda ham 3 oy yotgan. Jarima maydoniga pul to'ladik. 6 million atrofida. Deyarli 12 million atrofida shu jarima bilan jarima maydoniga men asosiz pul to'layman. Mayli bu narsa uchun tizim ayblamayman, lekin ular ham xullas qonun ishlasin-da, qonuni ishlamasa bu yaxshilikka olib kelmaydi, bu yaxshi narsa emas. Yuqorida ko'rsatib o'tilgan holatlarni Ichki ishlar vazirligi tomonidan surishtiruv ishlarini amalga oshirilishi hamda huquqiy bilimi yo'q bo'lgan Samarqand shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlariga chora ko'rilishini so'rab qolamiz.